Assalomu alaykum futbol ishqibozlari. Biz sizlarni futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni kuzatib boring va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Mehnatimizni qadrlab, videomizga like bosib, o'zlarining yaxshi fikrlarini bildirayotgan muxlislarimizga katta rahmat. Qanunda boshladik. AQSh, Kanada va Meksika mezbonlik qiladigan 2026-yildagi jahon chempionati uchun FIFA katta miqdorda mablag' ajratgan. Jumladan, mundialda ishtirok etadigan futbolchilarning klublariga ham kompensatsiya to'lanadi. Ma'lumotlarga ko'ra, har bir futbolchi uchun klublarga bir kunlik ishtirok evaziga $11,000 dan mablag' beriladi. Xo'sh, bu orqali o'zbek klublari qancha daromad oladi? O'zbekiston milliy terma jamoasining jahon chempionati uchun yakuniy qaydnomasi e'lon qilindi. Undan o'rin olgan 26 nafar futbolchining 15 nafari Superliga klublari sharafini himoya qiladi. Superliga klublari orasida eng ko'p vakilga ega jamoa Paxtakor. Sherlardan terma jamoaga 5 nafar futbolchi chaqirilgan. Guruh bosqichi 11-iyundan 27-iyungacha davom etishini hisobga olsak, mazkur futbolchilar uchun Paxtakor taxminan $1,485,000 mablag' oladi. Qolgan klublarning ehtimoliy daromadi: Neftchi 3 nafar futbolchi $891,000, Nasaf 2 nafar futbolchi $594,000, Dinamo 2 nafar futbolchi $594,000, Navbahor 1 nafar futbolchi $297,000, Buxoro 1 nafar futbolchi $297,000, Surxon 1 nafar futbolchi $297,000. Agar terma jamoalar play-off bosqichiga chiqsa, mazkur summa yanada ortishi mumkin. Shu tariqa, jahon chempionati nafaqat sport nuqtai nazaridan, balki moliyaviy jihatdan ham Superliga klublari uchun katta imkoniyat hisoblanadi. Namanganning Navbahor klubi Niderlandiyaning mashhur Ajax klubi bilan xalqaro hamkorlikni boshladi. Tomonlar o'rtasida tuzilgan kelishuvga ko'ra, Ajax Navbahorning yoshlar akademiyasi rivojlanishi va uning faoliyatini muvofiqlashtirishda o'z yordamini ko'rsatadi. Ularning sinovdan o'tgan metodologiyasi va O'zbekistonda sportni rivojlantirishga qaratilgan e'tibori bizga katta imkoniyat beradi, dedi u. Ajax futbol direktori Marien Baker esa ushbu hamkorlik klubning xalqaro ta'sirini kengaytirishda muhim bosqich ekanini ta'kidladi. Hamkorlik doirasida Ajax Meksika, Avstriya, Italiya, Ispaniya, Gretsiya va Yaponiya kabi mamlakatlardagi klublar tarmog'iga Navbahorni ham qo'shdi. O'zbekiston milliy terma jamoamizning mundialdagi ishtirokini barchamiz katta intiqlik bilan kutayotganimiz rost. Qolaversa, bu borada ko'pchilik va shu jumladan xorijiy mutaxassislar ham Fabio Cannavaro boshchiligidagi bosh jamoamiz to'g'risida o'z fikr va mulohazalarini bildirishda davom etmoqdalar. Bu albatta o'ziga yarasha qiziq. Rossiya futboli jamoatchiligi tomonidan ham tez-tez ko'zga ko'ringan mutaxassislarning bildirayotgan munosabatlariga ko'zimiz tushib qoladi. Bu borada esa o'zimiz harakat qilib, bevosita rossiyalik mutaxassis bilan bog'landik. Jumladan, hozirda Rossiya 1-divizion ishtirokchisi sanalgan Yenisey klubiga bosh murabbiylik qilib kelayotgan tajribali Sergey Tashuyev savollarimizga javob qaytarishga rozilik bildirdi. Sergey Abuyezidovich, ushbu intervyuga rozilik berganingiz uchun tashakkur. Bilamizki, siz ayni paytda Rossiya 1-divizion ishtirokchisi Yenisey klubi bosh murabbiysiz. Aytingchi, u yerdagi ishlaringiz qanday? Albatta, Yeniseyda o'zimni yaxshi his qilyapman. Muxlislarning ishonchi va muhit menga ma'qul kelyapti. Yaxshi natijalarga erishishimiz uchun hali ko'p ishlashimiz kerak. Endi asosiy mavzuga o'tsak. Siz bilan jahon chempionati haqida gaplashmoqchiman. Mundialda qaysi terma jamoalarga muxlislik qilasiz? Jahon chempionati haqida gapirganda, bir qator terma jamoalar qatori tabiiyki O'zbekistonga ham muxlislik qilaman. O'zbek futbolchilarini yaxshi bilaman. O'z vaqtida Mirjalol Qosimovni Samaradagi o'yinlari orqali juda yaxshi tanirdim. Shuningdek, Sergey Lushanni ham bilaman. Hozirgi avlod futbolchilari ham ajoyib. Eldor Shomurodov, Abbos Fayzullayevni aytishim mumkin. Uni ayniqsa Fakelga qarshi o'yinlarini yaxshi eslayman. Albatta, Manchester Cityda o'ynayotgan himoyachi Abduqodir Husanovni tilga olish lozim. Uni Energetik BGUda o'ynaganini bilardim.
O'shanda u yoshgina yigitcha edi. O'zbekiston milliy terma jamoamiz o'z tarixida ilk bor jahon chempionatida ishtirok etadi. Ma'lumki, siz o'zbek futbolini sobiq ittifoq davridan beri bilasiz. O'zbekistonning mundialda ishtirok etishi siz uchun nimani anglatadi? O'zbek futbolini juda yaxshi bilaman. Paxtakorni, ayniqsa 1979-yilda halokatga uchragan jamoani yaxshi eslayman. Fyodorov va yana boshqalar o'zbek futbolini eng yorqin futbolchilardan edi. Shuni aniq ayta olamanki, doim sizlarda iqtidorli o'yinchilar bo'lgan. MDHdan faqat O'zbekiston jahon chempionatiga chiqdi va barcha qatori men ham albatta terma jamoangizga ishqibozlik qilaman. Milliy termamiz Fabio Cannavaroga ishonib topshirilganini yaxshi bilasiz. Sizningcha, italiyalik mutaxassis terma jamoamiz bilan syurpriz ko'rsata oladimi? Cannavaro o'z vaqtida ajoyib himoyachi bo'lgan. Fabio bejizga jahonning eng yaxshi futbolchisi bo'lmagan. Italiyaning eng kuchli markaziy himoyachisi edi. Aynan o'zining yorqin o'yinlari tufayli dunyodagi eng zo'r futbolchiga aylana olgan. O'ylaymanki, uning boshchiligidagi O'zbekiston himoyada tartibli o'yin ko'rsatadi. Men yaxshi natijalar kutyapman. Hujumda ham jamoaning imkoniyatlarini yomon deb bo'lmaydi. Nazarimda, Cannavaro bir qator taktik yangiliklarga qo'l ursa kerak. Himoyani mustahkamlagan holda hujumlardan oqilona foydalana olishi juda muhim. Shunda ko'zlagan maqsadga erisha oladi. Ayniqsa qarshi hujumlardan unumli foydalanishlari kerak. Buning uchun o'ziga xos taktikalar tuzish lozim. Menimcha, buni uddalasa kerak. Jamoani himoyasi mustahkam bo'lsa, hujumlar ham samarali chiqadi. Kolumbiya, Portugaliya va Kongo O'zbekiston bilan bir guruhda. Nima deb o'ylaysiz? Bu o'lim guruhimi va undan vakillarimiz sog'-omon keyingi bosqichga chiqa oladimi? Albatta, guruh juda qiyin. Lekin shunday bo'lsa-da, sen jahon chempionatining final qismiga chiqdingmi? Demak, guruhda hech kimdan qo'rqmasliging kerak. Raqibni to'g'ri o'rganish, uni kuchli va kuchsiz tomonlarini to'g'ri baholay olish natijaga erishishda katta rol o'ynaydi. Yana bir jihatga alohida e'tibor qaratish kerakki, O'zbekiston nafaqat Markaziy Osiyoda, balki MDH mamlakatlari orasida ham jahon chempionatida yagona vakil sifatida qatnashadi. Xo'sh, Rossiyada terma jamoamizning bo'lajak ishtiroki borasida qanday fikrlar bildirishmoqda? Albatta, osiyoliklar, shuningdek yon qo'shnilar Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston va Turkmaniston terma jamoangizni qo'llab-quvvatlaydi. Shu bilan birga Rossiya ham jahon chempionatida O'zbekistonga muxlislik qiladi. Ko'plab o'yinchilar Rossiya chempionatida to'p tepishgan va bizning ishqibozlarimiz ularni yaxshi bilishadi. Shu sababli tabiiyki terma jamoangizni qo'llab-quvvatlashadi. Sizningcha qaysi futbolchilarimiz mundialda kashfiyot bo'lishlari mumkin? Shomurodov, Husanov, Fayzullayev kabi yetakchilar bor va ular o'zlarini ko'rsatishlari katta ehtimol. Mundial finalida qaysi terma jamoalarni ko'ryapsiz? Ispaniya, Fransiya yoki Braziliya? Kuchli jamoalar ishtirokidagi zo'r finalni ko'rishni xohlayman. Shuningdek, O'zbekiston ham finalga chiqsa, bundan quvongan bo'lardik. Bu hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin.